Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun siz bilan spiralni qanday qilib o'rnatish to'g'risida video chiqarib o'tmoqchiman, chunki bo'lajak ginekologlarimizdan iltimos keldi. Ko'p gina videolarni shu men kanalimdan olib o'rganishayotgan ekan va spiralni qanday joylashtirish to'g'risida ham video so'rashibdi. Endi spiralni bachadonga qanday joylashtiramiz? Shunchaki joylashtirib qo'ymaymiz. Spiralni eng avval ustanovka qilishini ham o'rganib olishingiz kerak. Yaxshilab e'tibor bering, mana olib spiralga o'rnatamiz. Mana spiralga o'rnatganimizdan keyin buni ustanovka qilib olamiz. Buni yaxshilab e'tibor berishingizni iltimos qilaman. Spiralni bachadonga, matkaga yaxshi kirib olish uchun shu bachadon bo'ynidan, ya'ni sheykadan o'tib olish uchun biz buni zapravka qilib olamiz, ustanovka qilib olamiz. Mana endi buni oralig'i uzunligini biz 6 santimetrga belgilab olamiz. Ko'rib turganingizdek, mana qanday bo'lsa, shunday emas. Biz 6 santimetrga qilib, mana ko'rib turibsiz. Mana 6 santimetr. 6 santimetrni belgilab oldik. Mana bo'ldi. Mana ko'rib turibsiz. Tushunarli bo'ldi. Xuddi shunday mana 6 santimetr qilib belgilab oldik, bo'ldi. Bu ustanovka bo'ldi, bizni spiralimiz. Mana bo'ldi, endi buni bachadonga joylashtiramiz. Mana bachadonga kirgizdik. Endi spiralni yuboramiz. Mana spiralni yuboryapmiz. Mana tortib oldik. Mana undan keyin ipchas chiqadi. O'zimizga keraklicha ipni qoldiramiz va kesib tashlaymiz. Tayyor.